Do'stni qadrlash, uni qiynalganda suyash va shu bilan birgalikda joniga oro kirish xalqimizga xos fazilatlardandir. Ammo shunday kimsalar ham borki, yoningda yurib, senga pand beradi. Gap shundaki, Andijon viloyati Shahrixon tumanida savdogar o'z kasbdoshlarining do'konini o'mardi. Birga yurib, birga turib, yonida sherik bo'lib, ularning savdo do'konida yo'q bo'lish paytini o'rgandi va jinoyat yo'liga kirib, bir emas, e'tibor bering, 3 nafar tadbirkorning mahsulotlarini o'g'irladi. Shahrixon tumanida yashovchi fuqaro o'zining parfyumeriya savdo do'koni bo'la turib, jinoyat sodir etish niyatida uy joy, omborxona va boshqa xonalarga g'ayriqonuniy ravishda kirib, yonida joylashgan sheriklarining bir nechtasining savdo do'konlarini o'margan. Xususan savdo do'konlaridan birining egasini yashash xonadoniga ketishini kutib o'tirib, uning uyiga ketganiga amin bo'lgach, soat 18:40larda ushbu fuqaroga tegishli bo'lgan parfyumeriya savdo do'konidan jami 4,829,500 so'm qiymatidagi parfyumeriya mahsulotlarini yashirin ravishda talon-taroj qilgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilish jarayonida noma'lum shaxs aniqlanib, unga nisbatan javobgarlik muqarrarligi ta'minlangan holda jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqishlik uchun sud muhokamasiga yuborilgan. Bundan tashqari fuqaro shu kuni soat 19:00larda takroran jinoyat sodir etish yo'liga kirib, Shahrixon tumanida joylashgan boshqa bir fuqaroga tegishli bo'lgan parfyumeriya savdo do'konidan jami 850,000 so'mlik parfyumeriya mahsulotlarini hamda soat 19:20larda yana bir savdo do'konidan 285,000 so'm miqdoridagi parfyumeriya mahsulotlarini yashirin ravishda talon-taroj qilib, hodisa sodir bo'lgan joydan qochib yashiringan. Men chin ko'ngildan pushaymonman va kelgusida jinoyat qilmaslikka va'da beraman. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, o'zganing mol-mulkiga ko'z olaytirib, o'g'ri degan nom olgandan ko'ra halol yo'l bilan mehnat qilib, boriga qanoat qilish darkor. Zero har bir qilgan ishimizning oxir-oqibat qonun oldida javobgarligi bor. Jinoyat esa hech qachon jazosiz qolmaydi.